Qattasan? Aytgan joyingga keldim. Joy zakaz qilib qo'yganman. Kirib meni kutib turgin, yo'ldaman. Xo'p. Kelyapsanmi? Kelyapman deganingga ham 1 soat bo'ldi, o'rtoq. Kelyapman, kelyapman, o'rtoq, ketib qolma faqat, xo'pmi? Xo'p, kela qol. Bo'pti. Bo'larkan, o'rtoq, mana shunaqa qo'shilib tursak. Kelaman, ishim Faqat ko'pda. kelin ruxsat bersa Yo'qolib qo'shiladi, ketuvding. bo'lmasa uyda o'tiradi. Mana aka. Shunaqasidan o'rtog'imga ham yana bitta olib kelib bering. Xo'p, faqat yarim soatdan keyin yopilamiz. Yo'q, ey. Xo'p. Ey, ketdim ey. Ha, o'rtoq. Voy, keldingmi? Nima gap? Ey, san nima? Ustimdan kulgan chaqirding bu yoqqa? Insofing bormi o'zi? O'zingni Shuncha ishimni tashlab keldim. 1 soat bo'ldi kutayotganimga. O'zingni bos. Savolim bor edi. Shunga chaqirdim. A ber savolingni. Shu shirinlik mazali ekanmi? Tushunmadim. Yo'q, mazali ekanmi? Yeb ko'rdingmi? Shuncha kutganimdan mazasini tushunganim ham yo'q. Agar bolalikdan birga katta bo'lgan o'rtoqlaring bilan birga yeganingda-chi? Tushunarmiding? Bu hayot ham xuddi shu shirinlikka o'xshagan. Bitta o'zing yolg'iz yashasang, uni mazasini umuman tushunmaysan. Do'stlaring bilan birga bo'lsang, uni mazasini his qilasan. Bolalarning uyida qancha ma'raka bo'ldi, qancha to'y hasham bo'ldi. Choyxonani-yu gapirmasam ham bo'ladi. Hech qaysi biridan xabaring yo'q. Kelmaysan ham. O'rtoq, sen-ku 1 soat kutib, hozir shu yerda asabiylashding. Sani bo'lsa, bola har choyxona kutadi. Nahotki ularni sog'inmagan bo'lsang? Kuttirishimning ham sababi shu edi. O'zing his qilishingni xohladim. Xo'sh. Endi shirinlik yeymizmi? Yeymiz. Faqat bolalar bilan. Ha? Gap yo'q.